Assalomu alaykum hammaga do'stlar, sizlar bilan Deadpool Drop. Bugungi videoda Bull Drop Top case qilib ko'ramiz. Qanaqa qilib desanglar, biza 279 lik promokod olganmiz. Bo'lmasa boshlaymiz open case. Eng kami necha pul edi? Voy, shular bermasin. Men buni bersin, o'tgan safar bergan. Ketdi 5000 orta hafta. 800 mana нож, блядь. Shulardan ber, jigar, давай, давай, давай. Qol. Onangni emma ko'r. Мусор. Bo'pti, endi shunga ham rozimiz. Open case qilib ko'ramiz. Давай mana shuni ochib ko'raylikchi. Beradimikan? Что-то bu case basharasi bermaydiganga o'xshab ko'rinyapti deyman. Hayotda tushmasa kerak umrimda. Etdimu? Etdimu? A, yo'q, normal zarar. Bitta bitta ochib qochamiz boshqa case'ga. Yaxshi. Jigarlar, obuna bo'lib like bosishni esdan chiqarmanglar, jigarlar. Okey, okey. Давай последний urib ochamiz. Bismillah. Tamam, 208 qanaman bulardan ber. Давай Bulldrop qisma. Desert, desert. Statrik. Yo, блядь, statrik emas. Agar o'rta hafta ochganda statrik tushardi. Voy, musor tushdi-yu. Bitta propus. Magur ber endi. Shuncha minusga tiqib turib, блядь, chicha bilan qoplab ketmoqchi bo'ldi. Chot. Блядь. Давай tik-tak ochamiz. Tik-tak. Bismillah, berdi endi jigar. Bermasang ham bo'lmaydi, yaxshi. Sal qimmatrog'idan ber. Yaxshi. Oy, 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 mana comeback jigarlar, просто comeback. A kayfu ko'ringlar bo'ldi. Necha foiz shans bilan tushibdi u? Оружие bizaga. O statrikmidi? Yo, 0.59%. Yo'q. Ay, блядь, shuni statrikini bermaysanmi? Onasini ayting. Chi, zarar. Statriki bormikin yo o'zi shuni bo'yi shu turishi statrik. Qani bu оружие? Yo'q, statriki tushyapti ekan bizaga. Voy, блядь, unaqa qilma, Bulldrop, unaqa qilma, aka, shular 229. Voy, блин, endi bir marta berib turib minnat qil. Yaxshi. Сразу qochamiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Блядь, 218 balansimiz bo'lsa, skuf bermadida. Okey, okey, okey. Qora ochib ko'raylikchi, yo bu oq qizadimi? Bu bir bersa yaxshi beradi bu ham. Ham 1400. Lekin oq qiz hozir bizga javob. Aytdim. Bilaman-da, men bu keysni oho, qanchadan beri ochaman. Давай Robloxda. 49lik ochib ko'raman. Beradi yoki yo'q. 58lar mana. Bu yo'q, bu yo'q, 1 plus nu bu zarar. Yo, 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 yo. Roblox qaytib ochmayman. 118 balans bilan qolib ketdi. Yo, jigarlar. Donald Trump ochamiz. Ketdi to'rtta xat, bitta kichkina xat. Qaysi tushgan edi o'tgan safarlarga? Mana charm tushdi 808. Yana bir berib yuborsa bo'larmi? 317, 200. Давай jigar, qisman qisman tushib. Пошёл ты, debdi. Tfu, yo'qol deyapti. Masaga berishim kerakmi man? Jigarlar. Voy. Millat yetmaydi endi bittaga. 63 bull coinga nima ochsa bo'ladi? Hech bir. Ko'tarib ketish kerak shu 63 bull coinni ham jigarlar. Давай 44 ta zona ochib ko'ramiz. Lekin bu safar otda ham omadlisiz. OPG 400 500 berib yuborsa omadli. Бля. Давай, нормально. Uy, oz qoldi tushishga boshimizga. Mana bunga bosib olamiz. 77. Еще раз. Okey, olamiz. Bo'ldi, joyida olish kerak uni. Bo'lmasa oqqizadi. Pastda ham keyslar bor edi, блядь, bitta keysga yopishib. Okey, qanaqa keys ochsa bo'ladi? Ketdi Jack Sparrow otib keladi. Propustit bilan ko'p yaxshi bergani uchun propustit bilan ochaman. Da, men bularingdan chush onasini aytman bu. To'xta, voy бля. Grut, бля, Grut qaytib. Voy бля. Sapyorski давай. Oy, buzmasa. Abdushu ko'tarib oldik. Endi balansni avaylab ishlatish kerak. Makima bermaydi umuman. 82 ming normal yuribdi. Go'zal berib yubormayapti-da shu keyschi. Oy, berdi mana. Yaxshi. Yaxshi berdi. Polov ochib ko'rsakmikin? Davay, polov ochib ko'ramiz. Mana bularingdan berib 571. Mana bu 245. Hayotda bermaydi unaqa bu keys. Chunki polovligini qiladi. Yedirdi shunga. Ehtimol. Пиздец, блядь, taxlay onasini ko't qilganday. Necha bu coinlar? 60 bu coinlar ato. Agar hozir ko'p qilishganda 99 ga ochardik. 59 ochib ko'raychi o'rtada. Agar o'rta xavfida, agar oq qizmasa bismillah deb aytib ochaman. Noz, блядь, man 700. Блядь, bog' debsan yaxshi. 39 ga ko'tarib mayli. Iltimos bomba chiqma. Yo'q, shu makkita bosib kerak. Yo'q. Ay, 148, 149. Go'zal. Shunaqa sapyordan ko'tarib olamiz endi. Qani pastdan 49 ga ochib ko'raychi. Seredniy birk. Seredniy birk. Bismillah ketdi mana. Bismillah deb kuchini ko'rasizlar hozir. 400 300 tushadi. To'xta. 61 bu normal, zato tushdi. Yaxshi, yo'q joydan bordi shuncha. Endi parod qo'ydi, endi chichib qo'ydi. Jigl bermam 380. Endi buloq qo'ydi. Endi bu normal. O'rta xavfda o'rta kirib yuborsa kerak yo'q. Da. 98 ga ikkita ochib ko'radi. Voy bala. Вообще-то plyus bermaguncha chiqmayman bu keys. Chunki shuncha minusga bitib, блядь, нормально plyus ham bermaydi. Просто. O'zi ancha minus qilib qo'ydik-ku. 73 bitta arena ochib ko'raylikchi, bu keyslar beradi deb o'ylamayman. Va men bu tushmaga yedim. Uni normal chiqdi. Da. Ikkita lekin biznes narsani o'rtasida qolib ketgani alam просто. Pabok ochib ko'rsam ekan-a? Pabok. Давай John Wick ochib ko'ramiz. Bismillah, давай endi berib yubor shu 400 mana. 155 150laringdan jigarim. Yaxshi berdi deb o'ylayman. No, бля. Aytdim-u, 211 yo'q joydan, jigarlar. Yo'q joydan 211 UC. Давайте men endi bir 60 UC chiqarib olay. 211 bo'lsa 98 98 qancha, jigarlar? 98 98 180 198. Yo'q. 198 180 UC bo'lar ekan. Chiqarsa hozir qancha balans qoladi bizda? Voy billa, hammasini chiqarib qo'yibmiz-u. Ну давай, shundan ham ko'tarib ketamiz. Qanaqa keys ochaylik endi, bolalar? 54 bu coinga. 33 UCga 84. Давай, Jek ochib ko'ramiz. Bitta shu, bitta sapyordan ko'tarib olaylik. Jek kapitan. Sparish ochib ko'ramiz. Ну yaxshi, yaxshi. Yo'q joydan mana 180 olib chiqib ketyapmiz. Shunaqa payt, jigarlar, risk chiqarib olmasanglar, слив bo'lib ketib qolishi mumkin. Azartga berilmasdi, o'sha azartga berilmaslik kerak. Давай, 33 пропустить bilan. Necha UC beradi? Yangi обновление manga yo'q. Necha UC'liklarini ko'rsatib turar ekan. 42 normal. Ну плюс zarar emas. Buni пиздец zarar emas. 22 UC'ga ko'tarib beramiz hozir. 22. Voy. Bu pas ko'raylikchi, ko'tarilgan bo'lsa. Ну yo'q, ozgina qolibdi. Mayli, jigarlar, sizlar bilan Deadpool Drop bo'ldi. Like, obuna bosishni esdan chiqarmaymiz.